Xo'p, assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun biz konsentratsiya haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni konsentratsiya bu diqqat. Konsentratsiya nima ekan? Diqqat. Nima uchun biz bugun konsentratsiya, ya'ni diqqat darsini o'rgandik? Birinchi zanjir, lokatsiya, major va fleshkartalarni o'tdik. Endi konsentratsiya bizning keyingi darslarimizga kerak bo'lganligi uchun konsentratsiya darsini o'tyapmiz. Ya'ni keyingi darslarda biz raqam yodlash haqida dars qilamiz. Konsentratsiya diqqat. Diqqat bu nima? Xo'p, hozir bitta mashq bajarib ko'ramiz. Diqqat. Diqqat va e'tibor. Diqqat va e'tibor haqida ta'rif berib ko'ramiz. Ya'ni diqqat, mana shu, e'tibor, mana shu haqida ta'rif berib ko'ramiz. Ko'pchilik maktablarda ta'rif nimaligi haqida bilamiz. Ya'ni hozir ta'rif berib ko'ring. Videoni to'xtating va ta'rif berib ko'ring, keyin yana qo'ying. Xo'p. Diqqat va e'tibor. E'tibor bu masalan rekreativ, ya'ni biror narsa qilyapsiz, masalan biror narsa ish qilib o'tiribsiz yoki ingliz tili bilan shug'ullanyapsiz, bir narsa shundoq tushdi. Shundoq o'zingiz bilmagan holda unga qaraysiz. Ya'ni diqqat bu reflektor jarayoni hisoblanadi. Ya'ni o'zingiz bilmagan holda qarab qo'yasiz. Ana shu e'tibor bu. E'tibor hisoblanadi. Ya'ni dars qilasiz yoki biror narsa tushib ketdi, o'zingiz xohlamagan holda shuni qarab qo'yasiz. Bu nima ekan? E'tibor. Xo'p, endi diqqat haqida diqqatga ta'rif beramiz. Diqqat bu irodani ishlatish orqali e'tiborni bir joyga jamlash. Ya'ni irodani ishlatish orqali e'tiborni bir joyga jamlash. Ya'ni siz biror narsa, ya'ni ingliz tili bilan shug'ullanyapsiz yoki da boshqa bir ishni qilyapsiz. Masalan, ingliz tili bilan shug'ullanyapsiz, sizni kimdir chaqirdi, unga chalg'imasdan bir joyga qaratishingiz, ya'ni o'sha diqqat hisoblanadi. Ya'ni unga chalg'imayapsiz. Masalan, xo'p, ingliz tili bilan shug'ullanyapsiz yokida raqam yodlayapsiz, raqam yodlash jarayonida biror narsa tushib ketdi yoki shovqin chiqdi, o'shanga e'tibor bermasdan, ya'ni e'tiborni shu ishga jamlash, bu diqqat hisoblanadi. Xo'p, bu diqqat hisoblanadi. Xotira emas, diqqat asos. Ya'ni biz biron bir ishni qilayotgan paytda bizni esimizdan chiqishi xotira deb o'ylaymiz. Ya'ni biron narsa esingizdan chiqdi, biron kishini ismi yoki da biron bir narsa esingizdan chiqqanda bu xotira muammolari emas, bu diqqat muammolari. To'g'ri, miya markazida, ya'ni xotira tursa, lekin uning pastida diqqat turadi. Ya'ni diqqat muammolari bo'ladi. Xotira muammolari emas, diqqat muammolari. Masalan, eshikni qulflaganingiz esiga kelmayapti. Eshikni qulfladimmi yoki qulflamadimmi deyapsiz. Bunda o'sha paytda diqqatingiz chalg'igan bo'ladi, ya'ni e'tiboringiz chalg'igan bo'ladi. O'sha paytda masalan, eshikni qulfladim 1, ya'ni kalitni eshikka tiqdim 1, qulfladim 2 va kalitni oldim 3 desangiz agar esingizdan chiqmaydi o'sha payt. Ya'ni bu yerda xotira muammosi emas, diqqat muammosi bo'lgan bo'ladi. Masalan, pul sanayapsiz, pul sanash jarayonida e'tiboringiz boshqa joyga ketib qoladi. E'tiboringiz boshqa joyda ketib qolgani sababli 1 2 3 ta o'tkazib yuboradi qo'lingiz. O'shanda aytasiz, men 77 da edimmi, 78 da edimmi? O'sha xotira muammosi emas, diqqat muammosi hisoblanadi. Xo'p, endi diqqat mashqlari haqida gapirib o'tamiz. Diqqat mashqlari.
Yani dikkatini kuchaytiruvchi mashqlar. Dikkat mashqlari. Juda 4 ta kuchli mashqlar bor dikkatni rivojlantirish uchun. Birinchisi nuqta mashqi. İkincisi nafas mashqi. Üçüncüsü tasviri sayohat mashqi. Va oxirgisi raqam eslab olish mashqi. Ya'ni ana shular diqqatni rivojlantiradi. Masalan, nuqta mashqi. Nuqta mashqi nima desangiz, nuqta mashqi 2 minut A4 listni olasiz va o'rtasidan nuqta chizasiz. Va 2 minut e'tiboringizni, ya'ni diqqatingizni chalg'imasdan 2 daqiqa mana shu nuqtaga qarab turasiz. Boshida qiyin bo'ladi, keyin nuqtadan boshqa narsani ko'rmaydigan bo'lasiz. Ya'ni nuqtani 1-2 hafta muntazam bajarsangiz, o'z effektini ko'rsatadi. Ya'ni diqqatni kuchaytiruvchi mashqlardan hisoblanadi. Xo'p, keyingi tasviriy sayohat mashqi. Tasviriy sayohat mashqi tasviriy sayohat qilar ekansiz, bu pul sanashga o'xshaydi-da. Pul sanashga e'tiborni qanday jamlasangiz, ya'ni nuqta mashqida iroda orqali jamlash, e'tiborni jamlash, iroda va jamlash so'zlari orqali nuqta mashqida qanday qilsangiz, tasviriy sayohat mashqida ham masalan lokatsiyalar orqali ketayotganingizda agar fikrni jamlamasangiz, esingizdan chiqib qoladi bir ikkita lokatsiyalar. Shuning uchun bu ham diqqatga urg'u beradi va diqqatni rivojlantiradi. Va oxirgisi, ya'ni uchinchisi raqam eslab qolish. Ya'ni raqam eslab qolishdan kuchli narsa yo'q-da. Raqam eslab qolish miyani polni, ya'ni to'liq shug'ullantiradi. Bundan kuchli mashq yo'q. Ya'ni eng kuchli mashqlardan hisoblanadi. Ya'ni juda kuchli, ya'ni shunaqa tadqiqot qilingan, miyani markazini gipokampni gipertrofiyasiga olib keladi-da bu mashq. Ya'ni bu mashqni qilish orqali masalan tanani polni shug'ullantirsangiz qanday? Polni kuchli bo'lsa qanday? Yoki faqat mushaklaringiz kuchli bo'lsa qanday? Bu polni, ya'ni to'liq ya'ni hozir to'liq kuchaytiradi-da, ya'ni raqam eslab qolishdan kuchli narsa yo'q. Va nafas mashqi. Nafas mashqini nimaga oxirga aytayapman? Nafas mashqi 10 gacha sanaysiz. Masalan, 1 2 3 10 gacha nafas olasiz va 10 gacha nafasni chiqarasiz. Nafas mashqi ko'pincha diqqatni jamlashga yordam beradi, ya'ni jamlashga yordam beradi. Ya'ni biron bir ishni, masalan, ingliz tili bilan shug'ullanishdan oldin bu mashqni bajarsangiz, ya'ni darsga kirishingiz oson bo'ladi. Keyingi darslarda raqam eslab qolish haqida gaplashamiz. Keyin men aytgan gapni tushunasiz. Ya'ni raqam eslab qolish bu diqqatni rivojlantirishda eng kuchli narsa. Nima uchun ko'pchilik raqamni eslab qolmaydi? Chunki unda tizimni tuzish kerak, yodlash kerak. Ko'pchilik dangasada zo'r texnika bor, u bilan hamma shug'ullanadi degan narsa yo'qda. Ko'pchilik shug'ullanmaydi, chunki ko'pchilik dangasa. Xo'p. Ana shu 4 ta mashq diqqatimizni rivojlantirar ekan. O'zi endi vazifa. Uyga vazifa. Uyga vazifa. Tasviriy sayohat mashqi qilamiz.
5 marta qilsak-da va tizimni yodlash. Ya'ni major tizimni hali ham yodlamagan bo'lsangiz, yodlang, chunki keyingi darslarda biz raqam yodlash haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni bu yerda nuqta va nafas mashqlarini qilsangiz ham, ya'ni qilsangiz ham ziyoni yo'q. Bu mashqlarni ham qilib ko'ring. Bilim u darsda aytganimdek bilimdan foyda yo'q, faqat harakat qilsangiz natija bo'ladi. Sog' bo'ling, omon bo'ling, vaqtning qadriga yeting.